Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun sizlar bilan neyron turlarini ko'rib chiqamiz. O'tgan video darslikda esa biz neyronning tuzilishi, ichki tuzilishi, organellalari hamda tashqi tuzilishi o'simtalarini ko'rib chiqqan edik. Xo'p, neyronning turlarga ajratishimizdan oldin vazifaviy turlari bor hamda strukturasiga bog'liq turlari bor. Birinchi bo'lib vazifasiga bog'liq turlarini ko'rib chiqamiz. Vazifasiga ko'ra. Vazifasiga ko'ra neyronlar 3 xil bo'ladi. Birinchisi afferent neyronlar. Afferent neyronlar, afferent neyronlar markazga intiluvchi neyronlar hisoblanadi. Bu periferiyadan markazga qarab yo'naluvchi neyronlar hisoblanadi. Keyingisi efferent neyronlar. Efferent neyronlar. Efferent neyronlar esa buning teskarisi, ya'ni markazdan periferiyaga qarab yo'naluvchi neyronlar hisoblanadi. Afferent neyronlar biron bir ta'sirotni sezib markazga jo'natsa, efferent neyronlar esa markazdan jo'natilgan buyruqni ijrochi organga olib kelib beradi. Va o'sha ikkalasini birlashtirib turuvchi aloqasini ta'minlovchi assotsiativ neyronlar. Assotsiativ neyronlar yoki ikkinchi nomi bor interneyronlar. Interneyronlar. Interneyronlar ikkalasini aloqasini ta'minlaydi. Afferent va hamda efferent neyronlarning aloqasini ta'minlaydi. Interneyronlar ba'zida bo'lmay qolishi mumkin, ba'zida bo'lishi ham mumkin. Bu vazifasiga ko'ra turlari edi. Endi esa tuzilishiga ko'ra turlarini ko'rib chiqamiz. Bu birinchi klassifikatsiya bo'lsa, bu ikkinchi klassifikatsiya. Tuzilishiga ko'ra. Neyronning tuzilishiga ko'ra 5 xil tipi tafovut deyiladi. Hozirgi yangi ma'lumotlarga ko'ra. Bu tuzilishi deyapmiz, aslida tuzilish emas, tuzilishi o'simtalarining joylashuviga qarab. Birinchi tipdagi neyronlar qanaqa bo'ladi? Somasi bo'ladi. Hamda bitta aksoni bo'ladi. Soma hamda aksondan iborat bo'ladi. Bu tipdagi neyronlar unipolar neyronlar deb ataladi. Unipolar neyronlar. Unipolar neyronlar eski ma'lumotlarga qaraganda odamda hamda yuksak rivojlangan hayvonlarda uchramaydi degan. Hozirgi yangi ma'lumotlarga qaraganda organizmda bitta joyda uchraydi degan. Ya'ni 3 shoxli nervning mezensefal yadrosida uchraydi degan. 3 shoxli nervning mezensefal yadrosida. Uch shoxli nervning mezensefal yadrosida uchraydi degan, uning vazifasi chaynov mushaklarining proprioceptiv sezuvchanligini ta'minlashdan iborat. Unipolar neyronlar. Birinchisi. Ikkinchisi esa ikkinchi tipdagi neyronlarda ham tanasi bo'ladi. Tanasi bo'ladi. Bitta aksoni bo'ladi. Hamda bitta dendriti bo'ladi. Bu tipdagi neyronlar bipolar neyronlar deb ataladi. Bipolar neyronlar. Bipolar neyronlar
maxsus sezgi organlarda uchraydi, organizmda, ya'ni qayerlarda? Hid bilish retseptorlari, hidlov nervlarida, eshituv nervlarida, hamda ko'ruv nervlarida. Ko'ruv nervlarida uchraydi. Bipolar neyronlar. Uchinchi tipdagi neyronlar. Somasi bo'ladi. Somasidan bitta o'simta o'sib chiqadi. Hamda u ikkiga ajraladi. Bitta akson hamda bitta dendrit. T shaklini eslatadi. Bular pseudo unipolar neyronlar deb ataladi. Pseudo unipolar. Ba'zi manbalarda unipolar neyronlar bilan pseudo unipolar neyronlarni bitta klassifikatsiyaga kiritib ketishgan. Aslida unaqa emas, lekin ularni ikkalasida ham bitta o'simta bor. Bu pseudo unipolarning unipolardan farqi, avval tanadan bitta o'simta chiqadi, hamda u akson hamda dendritga bo'linib ketadi. Bu tipdagi neyronlar qayerlarda uchraydi? Ya'ni lokalizatsiyasi qanaqa bo'ladi? Orqa miyaning tugunlarida uchraydi. Orqa miya tugunlarida uchraydi. Orqa miyadan chiqadigan nervlar, orqa miyaning atrofida joylashgan tugunlar aynan pseudo unipolar neyronlarning tanasi hisobiga paydo bo'ladi. 4-chi klassifikatsiyamiz shuni bu tomonga chizsak. 4-chi klassifikatsiya neyronning tanasi bitta o'simtasi telodendriyalar hamda ko'p miqdorda dendritlar. Demak, bu tipdagi neyronlar, ya'ni ko'plab dendritlar hamda bitta aksonga ega bo'lgan neyronlar multipolar neyronlar deb ataladi. Multipolar. Multipolar neyronlar. Multipolar neyronlar yuqoridagi klassifikatsiyaga kiruvchi neyronlardan ko'ra juda ham ko'p uchraydi. Ya'ni organizmda eng ko'p uchraydigan neyronlar multipolar neyronlar hisoblanadi. Tananing deyarli ko'p joyida uchraydi, hamma joyida. Hamma joyida. Xo'p, va oxirgi klassifikatsiyadagi neyronimiz. Xo'p. Neyronning tanasi hamda dendritlar dan tashkil topgan. Bu tipdagi neyronlar anaksonal neyronlar deyiladi. Anaksonal neyronlar. Anaksonal neyronlar qanaqa neyronlar? Ya'ni anakson, ya'ni akson o'simtasi yo'q degan ma'noni bildiradi. Akson o'simtasi bo'lmaydi, faqatgina dendritlarning dendritlari bo'ladi somaga birikkan. Bular nima vazifani bajaradi? Kelayotgan impulsni, ya'ni kelayotgan ma'lumotni ko'plab tarqalishini ta'minlaydi. Ya'ni xuddiki uyimizda ishlatadigan udelitel troyniklar
kabi vazifani bajaradi. Kelayotgan ma'lumotni ko'plab neyronlarga tarqatish vazifasini bajaradi. Bular bosh miyada ko'proq uchraydi. Bosh miyada. Aynan o'sha neyronlar hisobiga ko'plab neyronlarga ko'proq axborotlar yetib boradi. Xo'p. Neyronlarning turlari vazifasiga ko'ra hamda tuzilishiga ko'ra ajratdik. 5 xilga hamda bu yog'i 3 xilga ajratdik. Sizlar bilan neyronning turlarini ko'rib chiqadiganimiz shulardan iborat edi. Ushbu video orqali sizlarga manfaatli ilm bera olgan bo'lsak, biz bundan juda ham xursandmiz. Hech qachon ilm olish hamda izlanishdan charchamang. Sog' bo'ling.